davriy sistema va davriy qonun 14 to'rtinchi test quyidagi jadvaldan foydalanib x plyus ikki ionidagi elektronlar sonini hisoblang demak x plus ikki ionini bergan demak protonlar soni mana bu yerda kichkina p demak bu protonlar soni a ga teng ekan va neytronlar soni esa a plyus oltiga ya'ni neytronlar soni protonlar sonidan 6 tagi ko'pligi berilgan va elementning nisbiy massasi berilgan nisbiy massasi oltmish to'rt bilamizki nisbiy massa proton va neytronni yig'indisiga teng shundan kelib chiqib oltmish to'rt a plus, a plyus oltiga teng bo'lishi kerak bundan kelib chiqadi demak oltmish to'rt minus olti barobar ikki aga degan tenglama bunda ani topib olsak bo'ladi ya'ni bu protonlar sonini bu yerda kelib chiqadiki demak ellik sakkiz barobar 2 a ga va a barobar ellik sakkiz bo'lingan ikkiga bu yerdan demak bemalol 20 yo 29 ekanligini topish mumkin bo'ladi 29-chi element demak qaysi elementligini davriy sistemaga qarasak ham bo'ladi lekin hozir bizga aytibdi-ki, elektronlar sonini toping debdi, bo'ldi ya'ni element o'zini so'ramagan yonidagi elektronlar soni Xo'p, elektronlar soni protonlar soniga teng bo'ladi qachonki element o'zi bo'lsa x0, ya'ni mana bu +2 bo'lmaganda +2 bo'lganda elektronlar soni protonlar sonidan 2 taga kam bo'ladi chunki 2 ta elektronni chiqarib yuborgan paytda element +2 ga aylanadi demak protonlar soni 29 bo'ladigan bo'lsa elektronlari undan 2 ikkita kam 27 ta elektroni bor demak javob d variant bo'ladi